germetika, akfiks, keyin qanaqadir kileylar bor. Mana bu stillarga ishlatiladigan. Biz ishlatmaganmiz bu narsani. Alkopinchilarda nimaligini nomini bilsanglar yozib ketinglar. Tak, biz bu obyektimizni baholasa tamomladik. Tak, bu joyimiz qiyshuv joyga bo'lgan. Mana ko'rsanglar bo'ladi mana. Tak, 60 sm и bu yoqda 30 sm qiyshuv, общийda 90 sm. Mana bu uklon joyga qilib berganmiz. Tekis joydan ko'ra endi amalladik baholasa. Bitta mana shoklariga ham e'tibor berasizlar baholasa. Bu narsa glansiy tulkadan bo'lgan. Mana ko'rishingiz mumkin. Yaltillaydi. Baribir oz bo'lsa ham. Ko'pchilik matviy tulkadan qiladi-da. Birga bir deyishadi alkopon bilan. Bitta baho beringlar. Kimga mana shu xizmat kerak bo'lsa, ham nomer qoldirib qo'yganmiz, telefon qilsanglar. Shularni akkuratniy qilib bitkazib beramiz. Toshkent viloyat, butun O'zbekiston bo'ylab ishlaymiz.